Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilar. Biz Qo'qon Stoyanka bozoridamiz. Bu bozor yakshanba, payshanba kuni ertalabdan kechgacha savdo bo'lyapti. Dushanbadan tashqari stoyanka ichi har kuni ishlayveradi. Aka, bularimiz qanchadan? 100'dan berdik ularimiz. 100 dan standartmi yo? Размер da 48'dan 52'gacha. 48 dan 52 gacha размер lari 100 ming so'mdan. Kupra bambuk. Bularimiz qancha bu? Uları 110, katta размер. 110. 60 gachami bular? Yo'q, yo'q, 58'gacha. 58 gacha. 52'dan 58'gacha. Bular расцветка si? Aha, oldi qator. Bular расцветка si. Bularimiz qancha ekan yangi chiqqan fasonlar? 80 ming beryapti. 80 ming so'mdan. Bu размер qanaqa? Standart bular. Standart. 80 ming so'mdan. Bular ham standart edi. Ha, bular standart. 75 dan? 75. 75. Narigilarichi yon. Hammasi 75 ming so'mdan do'stlar. Tepadagilar qancha? Ularimiz 85 bo'ldi. 85 ming so'm. 48 dan boshlanadi bular. 52'gacha. 52 gacha. Bularimiz qancha ekan? 65 beryapti. 65 ming so'mdan. Bu размер mi bular? Standart aka. Standart tushaveradi. 52'gacha tushaveradi. 48 dan 52 gacha tushaveradi. Bularimiz qancha? 100 ming so'm. 100 ming so'mdan. 46'dan 52'gacha. 46 dan 52 gacha размер lar. Bunimizchi bu? Ular 100 ming so'mdan. 100 ming so'mdan. Bu material nima? Kupra bambuk. Kupra bambuk standart bo'ladimi bular? Standart размер lar. Bular расцветка si hozirgi bu ko'rsatganimizni. Tepadagilarchi? Tepa qator toni 120 ming so'm. 120 ming so'mdan. Bu nari ko'p toshlilar qancha? 115 berdik. 115 anorlilarchi? 120. 120 anorlilari. Ag'da ham bor edi. Adam toni boshqa model. Bularimiz qanchadan ekan? 80 ming so'mdan standart размер. Tepadagilarchi? 130 ming naturalkalarimiz ertaga ishi Полный 130 ming oxirigacha? naturalka 130 ming, 80. Bular 80 ming so'mdan, bular 130 ming so'mdan. Standart bo'ladi tepadagilar ham. Yozin arbop bir birlanga bir berib. Bu hozirgi aytgan narxlarimiz, ag'da aytib o'tdik, baqa o'tdik do'stlar. Bularimiz qancha? 80 ming so'mdan. Bularchi? Hay, yo'q, menga endi ayting. Pachka narxini aytavering. 100 ming so'mdan. Размер qanaqa? Yozib qo'yapman. 46 52 gacha biz ustiga qo'ymaymiz u. Bularchi o'shandan расцветка si. Bular расцветка si do'stlar. Bularimiz qancha ekan? Yangi fason 80 ming so'mdan. Размер qanaqa? Standart. Bularchi? 85 ming so'mdan bularimiz 85 ming so'm. Xalatlar qancha tepa past? Bu 95 ming. 95 85. Bularimiz-chi xalatlarimiz? 110 ming so'mdan tepa pastlar do'stlar. Nachosli mana ko'raverasizlar. Nomer nechi edi? Qora akamnikini qo'yib qo'yaylik. 95 lik, 88 lik, 260 95 95 do'stlar. Eng kam 5 ta bo'lsa chiqarib berishaveradi. 12 viloyatga dastlabki xizmatlari bor. 7-8 xildan ko'proq расцветка si va turlari bor bu yerda do'stlar.